Ochiq muloqot ko'rsatuvining 2019 yil sentyabr oyida efirga uzatilgan sonida poytaxtimizning Mirobod tumanida kommunal sohada amalga oshirilayotgan ishlar, shuningdek, aholining turmush sharoiti haqida so'z yuritilgan edi. Mana oradan yetarlicha vaqt o'tdi. Xo'sh, ko'rsatuvda muhokama qilingan masalalar, umuman tuman aholisidan kelgan murojaat va savollar qay darajada o'z yechimini topdi? Bugun ana shu savolga javob izlaymiz. Demak, ochiq muloqotdan so'ng ko'rsatuvning bugungi soni Toshkent shahrining Mirobod tumaniga bag'ishlanadi. Hurmatli teletomoshabinlar, agar ochiq muloqot teledasturini muntazam kuzatib borayotgan bo'lsangiz, ko'rsatuvning har bir sonida ko'p qavatli uylarda istiqomat qiluvchi fuqarolarni tashvishlantirayotgan muammolar yuzasidan tayyorlangan lavhalar berib boramiz. Ularni yodga olishdan avval bir ma'lumot keltirib o'tamiz. Agar Mirobod tumanida jami 748 ta ko'p qavatli uylar, ularga kommunal xizmat ko'rsatuvchi 314 ta xususiy uy-joy mulkdorlari shirkati, shuningdek 18 ta professional boshqaruv servis kompaniyalari borligi hisobga olinsa, ushbu aholi yashash maskanida qish mavsumiga tayyorgarlik jarayonida biror muammo yoki kamchiliklarning bo'lishi tabiiy holat. Shu bois Mirobod tumani hokimi va hokimlikning mutasaddi rahbarlari ishtirok etgan ochiq muloqot dasturida ham asosiy e'tibor ko'p qavatli uylarda istiqomat qiluvchi fuqarolarning murojaatiga qaratilgan edi. Endi efirga uzatilgan barcha lavhalar hamda mutasaddi rahbarlarning mazkur muammolarga bo'lgan munosabatini yodga olamiz. Biz aholi murojaatiga ko'ra Mirobod tumanining Furqat mahalla fuqarolari yig'iniga qarashli Yangi zamon ko'chasida joylashgan 2 qavatdan iborat uylarga bordik. Ma'lumotlarga ko'ra, mazkur manzilda joylashgan uy-joylar 1959-yillarda qurilgan ekan. Demak, uylar har jihatdan ancha eskirgan. Buni yo'laklar hamda eski shifer tomlardagi mana bu ko'rinishlardan ham bilib olsa bo'ladi. Yana bir gap, ushbu ko'p qavatli uylar barpo etilayotganida uylarning yoniga qo'shib maxsus foydalanish xonalari ham qurilgan. Biroq keyingi yillarda ushbu xonalar, ya'ni xalqona omborxonalar noqonuniy qurilmalar deb topilib buzib tashlangan. Bundan esa tabiiyki aholi norozi bo'layapti. Eng achinarlisi, buzilgan joylar shundoq xarob holicha tashlab ketilgan. Это не самозастройки, не гаражи, это ВАПУ стоит в плане. Это сами родители строили. Нигде нет таких домов по городу, как у нас. И вот периодически приходит каждый хаким и начинает на наш двор давить. Вот это, вот это, вот это. А вот последнее время, говорит, надо вам поломать кладовки. Они ничего не показали вместе с замом хаким. Ничего не подтвердили, никакой документации. И сказали, мы будем ломать. Поломали, во разу. Все это оставили. Мы сделаем это через месяц вам площадку. А мы никто не просили площадку. А сделали площадку? Нет, вот до этого хакимет делал 2 года тому назад вот эту площадку, разве это площадка? Это не площадка. Aholi vakillari bilan suhbatimiz chog'ida shu jihat ma'lum bo'ldiki, buzib tashlangan qo'shimcha xonalarning kadastr hujjatlari bor ekan. Biz Yangi zamon ko'chasidagi ko'p qavatli uylar aro kezar ekanmiz, ichki yo'llar anchayin ta'mir talabligiga amin bo'ldik. Shuningdek, 5-chi ko'p qavatli uyga kiraverishdagi yer ostidagi o'tgan suv quvurining nosozligi sabab ichimlik suvi behuda isrof bo'layotganiga guvoh bo'ldik. Bir hafta bo'ldi suvga zaifga berganimga, mana shu yerda dam ko'rmayman. Ertaga inninga vodovoz keldi, pal qildi deb, qarang, hamma loy bo'lib yotibdi. Bu ichimlik suvimi, nima? Ichimlik suvi. Hech qanaqa anaqa emas, nima deydi? Kanalizatsiya. Kanalizatsiya emas, boshqa emas. Mana ahvolni qarang. Bu haqiqatda achinarli holat, ichimlik suvimizni bunaqa avariya holatda isrof bo'lishi. Lekin boshida aytib o'tganimdek, kommunal soha bu hayot. Bo'lib turadi avariya. Bugungi kunda bu muammo bartaraf qilindi. Kladovkalarni kadastri bo'lmagan, lekin haqiqatda Soyuz paytida qurilgan, bu ko'mirxonalar, Sovet ittifoq paytida bo'lgan, bu ko'mirxonalar bo'lgan eski. Bugungi kunda ko'mirxonalardan hech kim foydalanmasligi, keyin shu aholisini o'zini bu yerda bolalar maydonchasi tashkil qilish bo'yicha takliflari o'rganilgandan keyin bu buzdirish ishlari amalga oshirilgan. Lekin haqiqatda ko'rganimizdek, buzdirish ishlari amalga oshirilib, ishlar oxiriga yakunlanmagan. Lekin bu ishlarimiz bizada dastur asosida ketma-ket bo'ldi. Xuddi shu kabi ishlar Tolimarjon 16/1, 16/2 uylarda bo'lgan. U yerda bugungi kunda bolalar maydonchasi tashkil qilinmoqda. Hali oxirgacha bitkazilgani yo'q. Shu ishlar bitkazilgandan keyin bu hammasi homiylar hisobidan amalga oshiriladi. Tolimarjon 16/1 degi bitgandan keyin
Bu podryadchik shu yangi zamon 5 drop 1 ga o'tadi va bu yerda bolalar maydonchasi tashkil qiladi. Keyingi manzilimiz 9-tor Yorqin ko'chasida joylashgan 5 va 6 ko'p qavatli uylar bo'ldi. Tan olish kerak, mazkur manzilda joylashgan uy-joylar bundan atigi 1,5 yil avval ham o'ta xarob holatda edi. Hozirga kelib esa bu yerdagi holat ancha yaxshilanibdi. Misol uchun uylarning umumiy hisobda 2400 kvadrat metr tom hamda 7000 kvadrat fasad qismi mukammal ta'mirlanibdi. Ularga umumiy hisobda 2 milliard so'mdan oshiq mablag' sarflangan. Ammo uy ahli ta'mirdan norozi bo'lishmoqda. Ularning so'zlariga ko'ra, chilangarlik, ya'ni santexnika ishlari sifatsiz amalga oshirilganligi sabab umumiy yuvinish xonalari hamda hojatxonalarning holati tobora yomonlashayotgan ekan. 37 yildan beri qurilgan imorat, bir marta ham remont bo'lmagan, turbalari almashtirilmagan, qilib berishdi shu narsani. No mana yaxshi qilishmadi. Boshidan suv oqayotganda chaqirtirganimizda qilinglar deganimizda qilamiz deyishdi-da qilmadi. Mana endi hamma joyda oqib yotibdi. Avvalambor gem podryadchik uy joy kommunal vazirligini shahar boshqarmasi. Suv oqish masalasi albatta o'sha ishlar yakuniga yetkazilgandan keyin kamchiliklar bo'lgan. Biz buni 2 oldin o'sha pudratchini chaqirib, qaytadan patologda plastiklarni ochirib chala ishlarni qildirganmiz. Agar e'tibor bergan bo'lsanglar, mana hozir o'sha zanglagan, anaqa nimalari ham eskiligini ko'rinib turibdi. Lekin to'g'ri, men bu yana bir nazoratdan o'tkazib, ana zanglagan lampochkalarni u yoq-bu yoqqa almashtirib, uni joy-joyiga keltiramiz. Dushanba kuni kechgacha bartaraf etib qo'yiladi bu narsa. Tasvirga olish ishlarimizni Qo'yliq 4-chi mavzesidagi 21-chi ko'p qavatli uyda davom ettirdik. Mazkur hududda joylashgan uylar 9 qavatdan iborat bo'lib, bu yerda yashovchi aholi shirkat ishidan keskin norozi bo'lyapti. Mana bu tasvirlarni 21-chi ko'p qavatli uyning yerto'lasida suratga oldik. E'tibor bering, shaharga issiqlik energiyasi berilishi boshlanishi kutilayotgan bir paytda quvurlar nosoz hamda ulardan suv sharillab oqayapti. Hamma keladi, pulini olib, yeb-yeb ketishadi. Biz o'tiramiz mana bu yerda mana bunaqa. Masalan, ahvolda. Ha, 10 yildan beri issiq suvga to'layman, batareyaga. Bu katta pul, ozmuncha pul emas bu. Muzdek batareya bilan o'tiraman 10 yildan beri. Alam qiladi. Masalan, issiq suvni ochasiz, 10-15 minut kutish kerak issiq uchun. Men davlatga anaqa shikoyatim yo'q, davlat isitib beradi, ammo bizani domma aybi bo'ldi. Podval suv bo'lib yotibdi. Chivin, hamma joy setka, uy to'la chivin. Rektigili faqat kredit oladi. Yeydi, ichadi, ketadi. 2017 yilda juda katta miqdorda kredit olingan. Nech pul? Bizga ko'rmaymiz. Taxminan 100 millionga yaqin kredit olingan, lekin shunga yarasha ishlar qilinmagan. Biz 3 oydan beri yuguramiz, lekin bank pul ajratmaydi bizga. O'sha vaqtda kredit uchun. Endi keyin biz o'shani pulni ana kredit atkaz qilib, o'shani vazvrat qilib, qaytarib podvallarni qilib bersin deydik, lekin u bolani ish tergovda hozir. Lekin o'shanga yarasha ishlar qilinmagan. U 4-chi sektorga qarashli bo'lib, bu 21-chi uyda haqiqatdan opamiz aytib o'tganlardek lavhada ko'rdim. Qatortol uy-joy mulkdorlar shirkatiga qarashli bo'lgan, u yerda rahbari bo'lgan Samarov Zohid degan. U inson haqiqatdan aytib o'tishganda 89 million so'm kredit mablag'larini olib, samarasiz foydalanganligi maqsadida unga nisbatan hozirgi kunda jinoiy ish qo'zg'atilgan. Endi buni issiqlik aholiga domga uyga issiqlikni yetkazib berish maqsadida biz hozir endi mana kuz mavsumi ham keldi. Tashabbuskor homiylarning hisobidan hozirgi kunda ishni amalga oshiramiz. Mana shu qisqa fursatda uje issiqlik anaqasini tayyor holatga olib kelamiz. Kredit mablag'lari bilan bog'liq yana bir ish. Ushbu manzildagi 33-chi ko'p qavatli uyning tomi allaqachon falgizol qoplamasi bilan yopilgan bo'lishi kerak edi. Ammo imtiyozli kredit mablag'larining kechiktirilishi oqibatida bu ishlar chala qolgan. Ipoteka bankga kredit olish maqsadida berilgan hujjatlar hozirgacha ko'rib chiqilmagan va kredit ajratilmagan. O'sha agar vaqtida o'sha kreditlar berilganda, men o'ylaymanki, o'sha avgust oyigacha
o'sha ko'z qish mavsumiga tayyorgarlik tugatilardi. Mirobod tumanining Mavaraunnahr mahallasi Said Baraka ko'chasida tasvirga olish ishlarini davom ettirdik. Aholining murojaati shundaki ushbu mahalla hududidan oqib o'tuvchi ichimlik suvi quvurlarining nosozligi tufayli ko'p qavatli uylarda ichimlik suvining bosimi nihoyatda past. Buning ustiga Said Baraka ko'chasida tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli birinchi oilaviy poliklinika ham joylashgan. Said Baraka 3-chi uyi aholisidan yuqori qavatda turadigan aholisidan avvalo shuna shikoyatda tushdiki, suvni bosimi kam. Suv kechki paytlarda yetishmayotgani, yaxshi chiqmayotgani suvi, ayniqsa dushxonalarda cho'milayotganda birdan qaynoq suv kelib ketib, sovuq suv yetmayotgani to'g'risida shikoyatlar tusha boshladi. Shu tarafdan biz endi suv sozga murojaat qilib, bu kanalizatsiyanikimi, suv sozikimi, qara bersanglar deb. Shunda kelib endi aniqlandi. Shu yerda truba yorilgan bo'lgan ekan, suv sizib chiqa boshladi. Hozir endi mana shu trubalarni almashtiramiz deyishgan. Endi 100 tali trubalar top almashtiramiz degan, hozir kovlash ishlarini olib bor. Ko'p qo'yilgan. Lekin bitmagan, to'g'ri? Hali bitmagan. Ochiq muloqotning avvalgi sonida mazkur lavhalarni tuman hokimligi mutasaddilari bilan muhokama qilganimizga ham deyarli yarim yil bo'lyapti. Tabiiyki, ushbu fursat ichida yuzaga kelgan aksariyat masalalarga yechim topsa bo'ladi. Ijodiy guruhimiz yuqorida manzillari keltirib o'tilgan ko'p qavatli uylarga bordi hamda u yerdagi o'zgarishlar bilan yaqindan tanishdi. Dastlabki manzilimiz tumanning Abdurauf Fitrat mahalla fuqarolar yig'ini Yangi zamon 4-chi tor ko'chasida ikki qavatdan iborat bo'lgan uylar bo'ldi. Dastlab ko'p qavatli uylarga kirib boruvchi yo'lni ko'zdan kechirdik. Tasvirlar orqali ko'rib turganingizdek, yer ostidagi yorilib ketgan ichimlik suvi quvuri, joriy ta'mirlangan hamda yerning kavlangan joyi asfalt qilingan. Uylarning hovlisida esa vaziyat hozircha ijobiy tomonga o'zgarmagan. Ammo bir vaqtlar aholining omborxonasi vazifasini o'tagan binolarning buzilgan joylari tozalangan. Bolalar maydonchasi esa tartibga keltirilgan. Ammo ularning fasadi hamda tom qismida ta'mirlash ishlariga ko'zimiz tushmadi. Yana bir gap, Mirobod tumani hokimligi bergan ma'lumotlarga ko'ra, Yangi zamon 4-chi tor ko'chasidagi uylar buzilish rejasiga kiritilmagan bo'lsa-da, ammo bu yerda yaqin kunlarda davlat byudjeti hisobidan katta qurilish va ta'mirlash ishlari boshlanar ekan. O'tgan safargi ochiq muloqotda ushbu hovlida noqonuniy buzilgan omborxonalarning o'rniga bolalar maydonchasi bilan shu hovlini obodonlashtirish masalasi ko'rilgan edi. Hovlida shu narsa bo'lgan. 2018-yil may-iyun oylarida mahallamiz hududida bitta oilaviy yotoqxonamiz bor. Ushbu xonadonga bolalar maydonchalari qurildi, hovlilari chiroyli qilib asfalt qilindi, obodonlashtirish ishlari bo'ldi. Bundan tashqari, bundan oldinroq Talimarjon ko'chasi 16/1, 2, 3, 4 uy hovlilarimizda ham xuddi shu narsa, omborxonalar, garajlar buzilib, uni o'rniga hozir bolalar maydonchasi qurilib, obodonlashtirish ishlari qilinyapti. Bolalar maydonchasi qurib bitkazildi. Bizi ushbu hovlimiz 2020-yil hisobiga moliyalashtirilgan. Shuni kutyapmiz endi. Hamma narsa mablag'ga borib taqalganligi uchun endi hozir yilda boshi, xudo xolasa, menimcha qurilib bitkazilsa kerak bu yilga rejalarda. Hurmatli prezidentimizning 29-22 sonli qarorlariga asosan bu manzilimizni Toshkent shahar ta'mirlash tiklash xizmatini davlat unitar korxonasining rejasiga kiritilgan, ya'ni 800 kvadrat beton bilan qoplash yo'llarini va bitta bolalar maydonchasini qurib berish. Bu yil endi hozir qish mavsumi bo'lgani uchun hali beri ta'mirlash ishlari bo'lmaydi. Fuqarolarimizni to'g'ri tushunishini so'rayman. Mart oylaridan byudjet aniq chiqqandan keyin ta'mirlash ishlari boshlanadi. Keyingi manzilimiz tumanning Yorqin 9-chi ko'chasidagi 5-chi va 6-chi ko'p qavatli uylar bo'ldi. Mazkur aholi yashash maskaniga kelganimizda ko'p qavatli uy hamda uning hovlisida amalga oshirilgan bir qator ijobiy ishlar natijasini ko'rdik. Uning hovlisi chiqindilardan tozalangan hamda aholi uchun zamonaviy va shinam chiqindi yig'ish maskani qurib berilibdi. Uylarning fasadi hamda tom qismida ham kapital ta'mirlash ishlari amalga oshirilgan. Endi avvalgi lavhada
aytib o'tilgan muammoni ko'zdan kechiramiz. Mana bu yerdagi santexnika jihozlaridan suv oqayotgan edi. Hozirgi kunga kelib esa bu muammo ushbu uylarni kapital ta'mirdan chiqargan qurilish tashkiloti tomonidan bartaraf etilibdi. Mana hozirgi kunga kelib, bu yerda nimalar o'zgardi, nima ishlar qilindi, marhamat. Bu kamchiliklarni hammasini bartaraf qildik. Har kuni mana sizlarim shaxsan o'zimman shu yotoqxonaga kelib turaman. Mana kecha shanbalik o'tkazdik. Endi bu yerda muammo xabaringiz borki, kanalizatsiya masalasi. Endi asosan bu aybdor asosan aholi. Mana kecha tozalagan paytimizda ham har xil narsani tashlashibdi. Lekin har kuni ertalab soat 9 da kechqurun shaxsan o'zim kelaman. Shu hamma kamchiliklarni bartaraf qilamiz. Endi mart oyida katta dastur qilib qo'yganmiz. Shu yotoqxonalar bo'yicha, ya'ni kanalizatsiya tuzumlari, boshqa narsalar, obodlash masalasi. Mart aprel oyida shu kamchiliklarimizni bartaraf qilamiz. O'sha vajdan keyin biz keldik. Shaxsan kelib, o'sha hammasini ta'mirladik. Yana bir xil bir kamchilik bor, uni ham yaqin orada to'g'ilaymiz. Endi asosan yana hammadan iltimos qilamanki, aholi ham shunga vijdonan topshirsa-da, o'sha har xil narsalardan tashib yormasa, o'shani ehtiyot qilsa. Keyingi manzilimiz tumanning Qo'yliq 4-mavzesidagi 21 ko'p qavatli uy bo'ldi. Agar avvalgi lahamizda mazkur ko'p qavatli uyga xizmat ko'rsatuvchi shirkat bank moliya muassasasidan kredit mablag'lari olgan hamda ushbu pullar manzilli ravishda sarflanmaganligi aytilgan edi. Ijodiy guruhimiz 21 ko'p qavatli uyga qayta kelib o'rganishlar chog'ida ma'lum bo'ldiki, hozirda mazkur uyga xizmat ko'rsatuvchi shirkat aholining noroziligi sabab o'z faoliyatini to'xtatgan ekan. Manzilda tasvirga olish ishlarini olib borar ekamiz, uy faollari hamda mahalliy hokimlik mutasaddilari o'rtasidagi bahs va munozaraga guvoh bo'ldik. Ushbu suhbatlarning asosiy mavzusi esa yangi shirkat rahbarining nomzodini ko'rsatishga qaratilgan. Ammo shu kuni masalaga aniq yechim topilmadi. Biz 21 ko'p qavatli uyning yerto'lasini tasvirga oldik. Suv oqayotgan quvurlar joriy ta'mirdan chiqarilgan. Lekin yerto'ladagi barcha issiq va sovuq suv hamda kanalizatsiya quvurlari allaqachon eskirib, xizmat muddatini o'ta bo'lgan. Ochiq muloqotda oldingi o'rganishlarda Qo'yliq, yangi Qo'yliq mahallasida 21 uyda bir qator kamchiliklar aniqlangan edi. Jumladan yerto'lada suv borligi aniqlangan edi. Hozirgi kunda tijorat bankidan 60 million kredit mablag'lari olinib, issiq suv va sovuq suv quvurlari almashtirilib, yangisiga almashtirildi. To'g'ri, bu 21 uyimiz namunali uylarga kirita olmaymiz, lekin hozirgi kunda shirkatga rahbari yo'qligi va kelgusida yangi rahbar saylash rejalashtirilgan. Bu ishlar bilan tizimli ravishda ish olib borilyapti. Shirkat rahbari saylangandan keyin qolgan ishlarni ham davom ettiramiz. Ko'pincha tik quvurlarni nosozligidan shikoyatlar ko'plab uchraydi. Shirkatning moliyaviy ahvoli og'irligi sababli bu muammolar o'z yechimini topish imkoni bo'lmayapti. Kelgusida kredit mablag'lari hisobidan bu muammolarni ham o'z vaqtida hal etamiz. Qo'yliq 4 dahasi yangi Qo'yliq mahallasidagi 33-chi uyning tom qismida mehki krovli, ya'ni yumshoq krovli olib berildi, polizon mahsulot olib berildi tashabbuskor homiylar tomonidan. Hozirgi kunda mukammal ta'mirlashlar olib borildi. So'nggi manzilimiz Mirobod tumanining Movarounnahr mahallasi Said Baraka ko'chasi bo'ldi. Said Baraka ko'chasidagi birinchi oilaviy poliklinika hamda aholi yashash maskanining ichimlik suvi quvurlari ta'mirdan chiqarilibdi. Kavlangan yerning usti asfalt qilingan. Eng muhimi, aholi xonadonlariga ichimlik suvi kirib borgan. Ochiq muloqotga tushgan murojaat edi bu. Buni 3 kun ichida tuman suv soz bo'limi tomonidan bartaraf etildi. Ya'ni yangi quvurlar qo'yilib, uyga shu sovuq suv manbayi tiklandi. Hamda avariya joyi asfalt qoplamasi bilan yopildi. Agar yodingizda bo'lsa, ochiq muloqotning Mirobod tumani hokimi, sektor rahbarlari hamda mutasaddilar ishtirok etgan sonida hududning Sarikol mahallasidagi 50/1 ko'p qavatli uydan to'g'ridan-to'g'ri efir olib borilgan edi. Hozir ana shu lavha hamda tuman hokimligi mutasaddilarining bu joydagi muammoga munosabatini yodga olamiz. Hozir Mirobod tumanining Sarikol mahallasi 50/1 deb nomlangan ko'p qavatli uyda turibmiz.
Mazkur ko'p qavatli uyga Sharif Servis Kommunal xususiy uy-joy mulkdorlari shirkati xizmat ko'rsatar ekan. Ma'lumotlarni aytib o'taman, uylar 60-yillardan so'ng qurilgan, ya'ni uylarni o'sha barpo etilib foydalanishga topshirilganiga bir necha yillar bo'lgan. Biz tasvirga olishdan avval aholi bilan suhbatlashganimizda aholi vakillari shirkat ishidan umuman ko'p qavatli uyning o'sha kommunal holatidan keskin norozi bo'lishyapti. Marhamat, hozir aholini o'ziga so'z beramiz. Sohib opa, marhamat. Mana shu 50/1 ko'p qavatli uyda qanchadan beri yashaysiz va bu yerda qanday bir aholini qiynab turgan muammolar bor? Marhamat. Men sohibasman. 2 yildan beri mana shu 50-chi xonada yashayman. Bitta muammo, men bu oldimiz reshetka, men bolalardan qo'rqaman, pastga tushib ketmasin deb. Mana bu podyezimizning ahvoli vashi rasvo. O'shalarni remont qilib bersanglar, keyin mana bu uyimizda ozgina atapleni, mana bunaqa yorilyapti, uni yoqib aka qilib beraman deb bo'yniga oldi. Iloji boricha shu domni chiroyli qilib bersa, shu muammo. Dilshod aka, biz hozir 51 ko'p qavatli uyni yo'lak qismidamiz. Mana shu yo'lak ehtiyot bo'ling. 5-chi qavatdan to 1-chi qavatgacha ta'mir talab, mana ko'rib turibsiz, ta'mirlash ishlari boshlangan, lekin tugab ketgan. Noma'lum sabablarga ko'ra ta'mirlash ishlari chala qolgan. Aholini o'zi aslida mana shu yo'lakdan boshlab e'tirozi borgan sari kuchayib keldi. Bu muammo emas. Bu o'sha belgilangan reja asosida qilinayotgan tadbir. Hozir mana 50/1 o'tgan yili kuz oylarida 50/2, 50/3 turbopovodlarini, podyezdlarini hammasini bank yordamida, tadbirkorlar yordamida ta'mirlab bo'ldik. Endi shirkat raisi o'zini xo'jaligiga yaxshi qarasa, o'zini fuqarolarga yordamini bersa, mayli fuqarolarga biz qarashamizku, hokimiyat qarashadi, boshqa qarashadi, lekin o'zini kommunal ishlarini o'zi bajaradigan TSJ rahbari, albatta TSJ rahbari hisoblanadi. Lekin mana bu bo'yicha, mana qilingan narsa bo'yicha ish boshladi, bu rejali ish edi. Bu birinchi sektor hududiga kiradi. Haqiqatda ta'kidlangandek, Sarakul mahallasi 2020 yil obod mahalla dasturiga kiritilgan. So'zim boshida aytayotganimda ishchi guruhlar tomonidan o'rganish o'tkazilayotganda bu eski galereyka tipidagi dom kamchiliklarini ko'rdik, o'rgandik. Lekin bir narsa bor, aholini boqimandalik hissidan yo'qotish uchun bu yerda birinchi navbatda mana o'z vaqtida balki sidqidildan ishlagan shirkat rahbari lekin nima desa bo'ladi? Bugungi kun zamon talabiga javob bermaydi. Rahbarlik faqat javob bermaydigan bo'lgan odamga bu yerda biz yig'ilish o'tkazdik. 7 ta shirkatdan 4 tasida shirkat umumiy yig'ilishlarini o'tkazib, shirkat rahbarlarini almashtirdik. Bu Sarakul o'sha Sharif Servis Kommunal shirkatining ham yig'ilishi mo'ljallangan, mana shu bir 10 kunlik ichida. Bu galereyka tipida isitish tizimida muammo yo'q. Issiqligi u shaxsiy xonadonlardan ariston orqali. Tom qismlarichi? Tom qismlarini ham ta'mirlash qisman kerak, lekin Fadiyaz bilan fasad qismi haqiqatda achinarli holat. Ochiq muloqot yana o'sha manzilga bordi. Mana bu Sarakul mahallasidagi 50/1 ko'p qavatli uy. Uy fasadining ta'mirlash ishlari bir mavsumdan chiqadigan qilib bo'yalgan. Yo'laklar ta'mirdan chiqarilgan. Uyning orqa tomonidagi ochiq qolgan balkonlar profnastil qurilish materiali bilan o'ralgan. Ya'ni aholi uchun xavfsiz qilingan. Bir so'z bilan aytganda, ochiq muloqotdan so'ng 50/1 ko'p qavatli uyda sezilarli ijobiy o'zgarishlar ko'zga tashlanmoqda. Ammo baribir bu yerni namunali holatda deb ayta olmaymiz. Chunki galereyka uslubida qurilib foydalanishga topshirilgan mazkur aholi uy-joylarida hali amalga oshirilishi kerak bo'lgan juda ko'plab ishlar bor. Buning ustiga mazkur uylarga xizmat ko'rsatuvchi Sharif Servis xususiy uy-joy mulkdorlari shirkati bu yerdagi barcha muammolarni hal eta olmasligi aniq. Shu sababli kelajakda 50/1 ko'p qavatli uyda yana qanday ishlar amalga oshirilishi mumkinligini aniqlash maqsadida mahalla raisiga murojaat qildik. Mana o'tgan galgi ochiq muloqotda 50 Sarakul mahallasi, Sarakul ko'chasi 50/1 uy mana ko'rib turibsizlar. O'sha paytda fuqarolar tomonidan muammolar ko'tarilgan edi, podyezlarni remonti boshlanib chala qoldirganligi to'g'risida, uylardagi stayak turbalari ishlamayotganligi, suv chiqmayotganligi to'g'risida muammolar ko'tarilgan edi. Shu muloqotda o'sha bo'lgan nimalarga hammasiga muammo ish boshlanib, moliyalashtirish ozgina to'xtab qolganligi sababli
qilinmagan degan edim. Mana o'sha Allohga shukr, hokimimizga rahmat, mana shu mutasaddi korxonalarga rahmat. O'sha moliyalarni moliyalashtirib, moliya chiqib, ishni nima qilib, mana 54 birinchi uyimizni xudo xolasa mana 2000 dan ortiq fasadlari oqlandi. Orqadagi balkonlari prof nasil bilan yopildi. Qishga yaqin tayinlanayotgan paytda uyni lejak, lejachi turbalari deydi, o'sha turbalarini chirigan joylari nimalar hammasi almashtirildi. Mana hozirgi qishki paytda uyda avariya holati hammasi bartaraf etilgan, qishdan yaxshi o'tishyapti. Mana qimlar yo'q, issiq suvlar hammasi bor. Podyezdda hammasi qaytadan remont qilindi. Hozircha namunali deb bo'lmaydi, to'g'rimi? Hozircha to'g'ri namunali bo'lmaydi. Mana xudo xolasa mahallamiz Sarikul mahallasi bu yil obod mahalla dasturiga tushgan. Mana imin alohida mana shu joylar obod mahallagini o'rtasida yomon joyimizga, mana xunuk joyimizga mahalla idorasi qurilib, shu atroflar obod qilib, chiroyli qilish niyatimiz bor. Mana bu obod mahallani boshlanishi deyman. Undan keyin mana 52-ikkinchi galereyaki uylarimiz bor, 53-uchinchi galereyaki uylarimiz bor. Ularni ham fasadlari mashina qilib, tomlari hammasi ta'mirlanib, stoyak turbalari, shu nimalari hammasi tayinlansa, mana yonimizda 54-uchinchi obshitiyamiz, yotoqxonamiz bor. Ularga ham mana hozir pul ajratish muammolari nimalari yetib kelgan oxiriga. Xudo xolasa katta pul mablag' ajratilyapti. Yotoqxonani ham butun ta'mirlash ishlari pul olib boriladi. Xudo xolasa yozlarga chiqib niyatimiz bor. Mana shu joyga kelsanglar, xudo xolasa bir chiroyli bir maskan bo'ladi degan umiddamiz. Ochiq muloqotning Mirobod tumani hokimi, sektor rahbarlari hamda soha mas'ullari ishtirok etgan sonida Mirobodliklardan ham ko'plab murojaatlar kelib tushgan edi. Misol uchun, tumanning Nukus ko'chasi 88-chi ko'p qavatli uyda istiqomat qiluvchi fuqaro Shukrullo Normurodov hududda qurilayotgan mahalla guzari taqdiridan xavotirlanib murojaat yo'llagan edi. Biz tumanni o'rganish chog'ida murojaatda ko'rsatib o'tilgan manzilga bordik. Aytilgan joyga kelib tasvirga olish ishlarini boshlar ekanmiz. Bu yerda ikki ko'p qavatli uyning o'rtasiga haqiqatda mahalla guzari barpo etilayotganiga guvoh bo'ldik. Aslida qishning chillasida qurilish ishlari umuman olib borilmaydi. Kun sovuq bo'lishiga qaramasdan quruvchi ustalar ishlashmoqda. Binoning fundamenti barpo etilyapti. To'g'ri, qurilish to'xtagan. Endi ob-havoni keskin sovib ketgani munosabati bilan beton qorishmalari o'zining normativ nimalari bor, o'shani nimasini alik qilgandan keyin hozir qurilish yana davom etyapti. Yaqin kunlarda qurilish tugatiladi degan umiddamiz. Mana hozir ham sovuq-ku. Hozir ham misol uchun beton qotmasligi mumkin-ku. Biz endi boshqa ishlarni nimalarni qilib nima davom ettiryapmiz-da. Mirobod mahalla guzari quriladi. Mahalla guzarida shu hujum ishi, go'zallik saloni, etikdo'zlik nimasi, ustaxonasi va yana shu yerda yashaydigan aholi uchun yana ish joylar yaratiladi, shularga qulayliklar yaratiladi, kassalar bo'ladi, misol uchun kommunal to'lovlar to'lash uchun nimalar. Hamma qilayotgan ishlarimiz shu fuqarolarning og'irini yengil qilish maqsadida. Mirobod mahalla guzari qurilgandan keyin bu yerda normativ tez yordam, yong'in xavfsizligini oldini olish bo'yicha yo'llar nima hammasi normativlar bo'yicha qoladi. Bugungi ko'rgan, o'rganganlarimizdan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, ochiq muloqot ko'rsatuvining Mirobod tumaniga bag'ishlangan sonida ko'tarilgan deyarli barcha masalalar tuman rahbarlari tomonidan o'rganilib, tegishli rejalar ishlab chiqilgan va ularga mas'ullar belgilangan. Rejalarni amalga oshirish bo'yicha harakatlar esa boshlangan. Hozirgi kunda shahar markaziy dispetcherlik xizmati hamda tuman markaziy dispetcherlik xizmati qisqa raqamlari bor. Shahar markaziy dispetcherlik xizmati 1055, tuman markaziy dispetcherlik xizmati 1079. Shu telefon raqamlarimiz 24 soat davomida ishlaydi. Aholimizdan tushadigan murojaatlar barchasi yozib boriladi. Tushgan kunni o'zida yoki ertasi kuni joyiga chiqib o'rganish o'tkaziladi. Xulosa o'rnida esa bir mulohaza. Aslida har bir hududning obodligi va ko'rkamligi uchun eng avvalo o'sha hududda istiqomat qiluvchi aholi mas'ul hisoblanadi. Shunday ekan har birimiz ana shu mas'uliyatni his etgan holda yashasak va burchimizni chin dildan bajarsak, muammolarga o'rin qolmaydi. Yana ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.